Bitta pasport bilan kelib, hech qanaqa boshlang'ich to'lovsiz mana shu turgan modellarni xohlaganinglarni olib ketsanglar bo'ladi, jigarlar. Oyma oy u yog'ini uzaverasizlar. Keng assortimentda 13 Pro Maxlarni yana taxlab qo'yganmiz, son mingta qilib hammasini, именно 13 Pro Maxlarni hammasini коробка dokumentlari bor. Bu yoqda ham коробка dokumentlari borlari ham bor, yo'g'i ham bor. Bemalol kelib do'konimizga xarid qilib ketsanglar bo'ladi. Do'konimizni qayerda joylashganini bo'lsa hozir aytib o'taman. Keng assortimentda ko'rib turganlaring kattagina do'konimiz. Xo'p, A Yusuf, ya'ni Malika bozor bu yoq tomondan keladigan bo'lsak, Oq masjid, hamma biladi uni, Oq masjidni, Minor masjidini. Shunda korzinkani yonida A Yusuf do'konimizda joylashgan. Bemalol kirib, 3, 4 vitrinaga uchrashadigan bo'lsanglar, telefonlarni sizlarga naqd va nasiya savdo yo'nalishida chiroyli qilib qilib beramiz. Jigarlar, assortiment bomba. Shu yoqqa kelib hamma ishinglarni bittada bitirib ketsanglar bo'ladi. Чехол larni ham, зарядка larni ham olib ketaverasizlar bu joydan. Joninglar sog' bo'lsin. Pastdagi raqamlarga aloqaga chiqadigan bo'lsanglar, yana to'liq ma'lumotni olasizlar. Telegram linkka ham отметка qilib qo'yaman. Telegram kirsanglar, hammasini oyma-oy nechi puldan tushishini ham u yerda ko'rsatib o'tamiz. Joninglar sog' bo'lsin. Bizdan uzoqlashmanglar. Termin savdoga obuna bo'lib qo'yadigan bo'lsanglar, yana har xil yangiliklardan har kuni xabardor bo'lib turasizlar. Charchamanglar.